Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisiz, sog'misizlar? Men sizlarga endi ikkita мороженое ni обзор ini qilib beraman. Birinchi мороженое miz Konus. Mana. Birinchi мороженое mizni yeb ko'ramiz. Bismillah. Mazali ekan. Menga buni yong'oqlar juda ham yoqadi. Endi ikkinchisiga o'tamiz. Ana endi ikkinchi мороженое miz. Ana. Ikkinchi мороженое miz. Endi bunisini yeb ko'ramiz. Bismillah. Juda ham yoqdi bunisi menga. Ikkalasiga men 0 dan 100 ball beraman. Yana sizlar kommentariyada yozib qoldiringlar fikringlarni. Keyin men sizlarga yana nimalarni обзор qilib berishimni yana kommentariyada yozib qoldiringlar. Salomat bo'linglar.